aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk like bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz biz oldingi darslarimizda egri chiziqlarni radius vektorlar yordamida tasvirlash mumkinligini ko'rdik bizda radius vektor ushbu ko'rinishda berilgan edi ya'ni rt radius xt i vektor qo'shilgan y d j vektor bu yerda i va j birlik vektorlar bo'lib x xd hamda y igrikd i hamda j yo'nalishida bo'lsin keling biror bir egri chiziq olaylik va bu egri chiziqni ushbu radius vektor yordamida tasvirlaymiz bizda t parametr bo'lib bu parametr a va b oraliqda aniqlangan bo'lsin u holatda bu egri chiziqni quyidagicha tasavvur qilishimiz mumkin ya'ni quyidagicha chizishimiz mumkin x hamda y son nurlarini olib berilgan egri chizig'imizni ushbu ko'rinishda tasavvur qilaylik t teng a dagi qiymati ushbu yerda joylashgan bo'lsin hamda t teng b da ushbu yerda joylashgan bo'lsin u holatda berilgan radius vektorimizni ya'ni r a radius vektorimiz ushbu ko'rinishdan iborat bo'ladi va r b radius vektorimiz ushbu vektordan iborat bo'lsin agar biz t ni vaqt sifatida qaraydigan bo'lsak u holatda berilgan nuqtaning o'zgarishi quyidagicha yo'nalgan bo'ladi ya'ni berilgan egri chiziq bo'ylab nuqtamiz yo'nalgan bo'ladi ya'ni radius vektorning oxirlaridan iborat nuqtalar berilgan egri chiziqni tasvirlaydi va bizning egri chizig'imiz berilgan a b oraliqda aniqlangan bo'ladi biz oldingi darslarimizda berilgan radius vektorni hosilasini hisoblashni o'rgandik uning hosilasi quyidagi ko'rinishdan iborat edi ya'ni r vektordan olingan hosila teng x dan olingan hosila i e vektor qo'shilgan y dan olingan hosila j vektor ko'rinishida bo'lsin u holda bu ifodani quyidagicha ham yozishimiz mumkin ya'ni dr r taqsim dt teng d taqsim d i vektor qo'shamiz dy yk taqsim d j vektor ushbu ko'rinishda bo'lar ekan endi bu ifodani ikkala tarafini dt ga ko'paytiradigan bo'lsak dt ifodaga ko'paytiradigan bo'lsak bu yerda vektor belgisi qoldi dr teng bo'lar ekan dx birinchi safar biz hammasini batafsil yozib chiqamiz dx dt i vektor qo'shamiz dy dt ko'paytirilgan yana dt ifoda j vektorni o'zi endi bu ifodani quyidagicha yozishimiz mumkin d r teng ushbu ifodamiz berilgan x dan olingan hosilaga teng buni x hosilasi deb yozishimiz mumkin d tni o'zi i vektor qo'shamiz bu ifoda esa y dan olingan hosilaga teng d, d ushbu ko'rinishdagi ifodaga ega bo'ldik agarda biz berilgan d tlarni qisqartiradigan bo'lsak u holatda quyidagicha ifodani olishimiz mumkin ya'ni dtlarni qisqartiradigan bo'lsak bizning d r ifodamiz quyidagicha ko'rinishga ega bo'ladi ya'ni d x i vektor qo'shilgan d ygri j vektor xo'sh bu dr hamda dx x nima ekan hozir men sizga buni tushuntiraman ya'ni dr berilgan ikkita vektor orasidagi o'zgarish bo'lib uni quyidagicha tasvirlashimiz mumkin bu hamda mana bu vektorlarni o'zgarishini biz dr bilan tasvirlashimiz mumkin berilgan dr vektor ikkita vektorning o'zgarishi endi bu dr vektorning o'zgarishi bo'lsa x ning o'zgarishi ya'ni dx ni ushbu joyda dy ning o'zgarishi ya'ni y ning o'zgarishini shu yerda tasvirlashimiz mumkin bu holatda bu o'zgarishni bu yerda joylashtiradigan bo'lsak ya'ni dx vektor ya'ni dx ifoda berilgan y ning o'zgarishi biror bir manfiy qiymat qabul qiladigan bo'lsa bu holatda bu o'zgarish pastga qarab yo'nalgan bo'ladi buni d irik bilan tasvirlashimiz mumkin endi d r ifodaning qiymati berilgan d x hamda d igrk ifodalarni yig'indisiga teng bo'lar ekan d igrik vektorning oxiriga d x vektorni boshini joylashtiradigan bo'lsak hosil bo'lgan yig'indi vektor bu d r bo'ladi ya'ni ikkita vektorning yig'indisi uchburchak qoidasiga ko'ra dr ga teng bo'lar ekan men bu ifodani hozircha shu ko'rinishda qoldiraman chunki bu ifoda haqidagi ya'ni dr er o'zgarish haqidagi batafsil ma'lumotni keyingi darslarimizda ko'rib chiqamiz